Zerikib qolmadinglarmi? Hozir men sizlarga xovalar. Hozir men sizlarga bir ukam. O'zim ukamday bo'lib qolgan Namangandan Rahim Mirzo ukamizni davramizga taklif etamiz, marhamat. Internet tarmoqlarida juda ham ommaga tarqalgan ukamiz. Marhamat. Assalomu alaykum aziz mehmonlar, sherga xush kelibsizlar. Barchangizni bayramingiz bilan tabriklaymiz. Marhamat, shuq-shuq qo'shiqlarimiz sizlar uchun. Qani barcha davlatga yuritamiz. Marhamat. Marhamat, otajonlar.